Iltimos, срочно Amerikada yashayotgan akalarimiz, og'alarimiz, ukalarimiz, bu videoni o'tkazib yubormanglar. Sizlar uchun Toshkentdan bir iltimosnoma. Qur'oningdan qasos olaman. Mana bu sani Qur'oning. Sizga Qur'oningda, sizga Qur'on. Bugun Instagramda bir video ko'rib qoldim, ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak. Bunaqa muqaddas Qur'on kitobini yoqish uchun bilmayman, qanaqa iflos bo'lishi kerak. G'alati zinodan bo'lgan bir itdan bo'lgan murtaq mana qilgan ishini ko'ringlar. Qay darajada unaqa iflos bo'lishi mumkin odam? Qayerda ta'lim olgan, qayerda tarbiya olgan, kimni farzandi bo'lishi mumkin bu? Amerikada yurgan bir akalarimiz, bir yurakdan bir qiziqib ko'ringlar. Zora-mora topilib qolsa, bizga uzatib yuboringlar shundoq. Shunda deport qilib O'zbekistonga kirgizib yuboringlar. Uzr, yana bir gap esdan chiqdi. Kimni yaqinlari shu Amerikalarda bo'lsa, Kanadada, musofir yurtda yurgan qarindosh urug'lari bo'lsa, tarqataylik, bir topaylik. Hatto bizni topa olmasak, ular topib bir наказать qilganini ko'raylik. Sog' bo'linglar.